Позвони телефону. Telefon jiringlayapti. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. E'lon bo'yicha telefon qilyotgandim OLXda. Ha, ha, e'lon bo'yicha bo'lsa, ha, eshitaman. Damas mashinasini qo'ygan ekansiz. Ha, Damas'ni sotyapman, ha. O'sha nech pul bo'lyapti aka narxi? O'sha OLXda yozganman-ku, 5000 dollar deyapman. Bo'ladiganicha aka? Endi kelsangiz gaplashamiz, ha. Irima gap, 1-2 so'm o'tib berarman. 2,5 ming bo'lsa naqd aka. Naqd sanayman. 2,5 ming? 2,5 ming de. Bo'ldi, hozir kelin berib yuboraman. Bo'ldi aka, men o'taman shundoq lokatsiya tashlab bera olmaysizmi mana shu nomerga Telegramdan? Men unaqa lakatsiya pakatsiyadan tushunmayman-da. Men hozir qo'lingizda ruchka daftar bormi? Bor, bor, ruchka daftarim bor oldimda. Ayting. Tushuntiraman sizga qayerga borish kerakligini. Asmoyi krugini bilasiz-a? Ha? Ana, o'sha Asmoyi krugidan aylanib tepaga chiqasiz. Ha? Ha, chiqqaningizdan keyin o'ngga krutoy поворот bor. Bundoq aylanib pastga tushadigan yo'l. Ha. Ha. O'shandan pastga tushib kelavering. Kelganingizdan keyin chapga yana bitta krugga o'xshagan поворот li yo'l bor. Chap bilan aylanib boring. Hop. Daftaringizda nima hosil bo'ldi? Ya aka. Sotmayman deb qo'ya qolmaysizmi aka undan ko'ra? Ha, bunaqa narxga faqat o'shanaqa joyga borishingiz kerak, do'st, ha?